islom yulduzi kanali dunyogamukammal bir odam aytadiki islom din alloh seni qalbingda bo'lsa bo'ldi deydi masheting toza bo'lsa bo'ldi buyog'i kerak emas deydi mana shu gapni aytgan odam kofir bo'ladi aqida nima menga alloh taolo namoz o'qishlikni buyurgan men namoz o'qishim kerak zakotni buyurgan zakot berishim kerak ro'molni buyurgan ro'mol o'rashim kerak mana shuni qilishim kerak degan narsani aqida deydi yo'q mana ayting toza bo'lsa bo'ldi buyog'i shart emas degan odam uni tan olmagan bo'ladi yo'q bu narsa muhim emas menga xudo aytgan bo'lsa ham meni mayitim toza bo'lsa bo'ldi degan bo'ladi xudo namoz o'qi degan bo'lsa yo'q meni mayitim toza desangiz nima deydi xudo bunga buyurmadi bu joyni toza qilish juda qiyin narsa sahobalar so'rashar ekan yo nah, rasululloh bizni mana shu joytimizga bir narsalar keladi men shu gapni aytganimdan tilimga aytganimdan ko'ra olovga yonib ketganim yaxshiroq deydi qo'rqaman lekin shu gap keladi menga xayolimga shu joyidan shikoyat qilishadi rasululloh aytgan ekanlar haqiqatdan ham shunday bo'ladimi haqiqatdan mana shu joyingga kelgan narsani aytish aytgandan ko'ra o'zingni olovga otganing yaxshiroq deb o'ylaysanmi ha shunday deb o'ylayman mana shu iymonni mustahkamligi dedilar bu joy juda qiyin buni to'g'irlab olish biz musulmonligimizni amaliyotda ko'rsatishimiz kerak mana etim toza degan gap ertak bu u dinni dushmanlari o'ylab topgan gap bu